Salom barchaga, Photoshop videolarini davom ettiramiz. Xo'sh, bugungi videoda 4 ta 5 ta rasmni bir vaqtda o'zida import qilish yo'lini o'rganamiz. Xo'sh, buning uchun biz albatta fayl bo'limiga kiramiz. Fayldan scripts, bu yerdan load files into stack. Mana. Xo'p, bu yerdan browse bosib, qayerda turganini ko'rsatishimiz kerak. Masalan, birorta papka ichida turgan bo'lsa, mana menda o'sha 4 ta narsa. OK bosaman. Mana bitta ko'rish boshlaydi menda. Agar sizlarniki fayl emas, biratulami folderni tanlab, ya'ni butun boshli papkasi bilan ham o'tkazsa bo'ladi. Xo'p, undan tashqari keyingi videoda hali batafsil ko'rib chiqamiz. Ya'ni Photoshop o'zi avtomatikki ularni joylashtirishga harakat qiladi. Hozir bu o'zi bitta joyga yig'ib import qilib beradi. Hozir OK bosamiz va kutib turamiz. Photoshop o'zi 4 ta PNG rasmimizni bitta rasmga, fonga nimaga joylashtirib beradi. Mana bizani joylashtirib berdi. Mana birinchi titrimiz. Ammo bu yerda fonni pastga tushursak, qolgan titrlar ham ko'rinadi. Mana uchinchi titr. Va bizda ikkinchi titr, ya'ni Photoshop avtomatik tarzda o'zi joylashtirib berdi.